Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Ko'pchilik so'rashyapti mendan. Gruntovka izi bilinib qolyapti, kontur bo'lib deyapti. O'shani qaranglar, sababini aytaman. Xullas, mana bu sepgan vaqtlaringga imkon qadar mana shunday kengroq shukurka qilinglar. Mana men ham hozir yo'l qo'ydim o'sha xatoga. Yaxshi matovat bo'lmagan. Mana ko'rib turganinglarda mana shunday bo'lyapti. Lekin maksimalni mana shu holatga olib kelish kerak. O'shanda mana bu kontur bilinib qolmaydi. Hozir buni maksimalni shukurka qilib kelaman, to mana shu holatga kelmaguncha. Mana bu joyini ham mana bu yergacha sepilganda o'sha sababli mana ko'ryapsizlar, shukurka qilib keldi maksimalni. Mana bu temir chiqqan bo'lsa, u hech nima emas. Balonchik sal-sal sepib yuborasizlar, bilinmay ketadi. Balonchik epoksidni gruntovkalar. Lekin asosiy sababi mana shu. Chunki lak bilan gruntovka bir xil shukurka bo'lmaydi. Lak joskisi boshqacha, gruntovkaning joskisi boshqacha. O'shanda hamda riska qilsalaring, o'shanda bir xil hamda shukurka bo'ladi. Mana bunaqa granitsa bilinib qolmaydi. Birdan bir sababi shu. Video foydali bo'lgan bo'lsa, usta tanishlarga jo'natib, ana shu ekan sababi deb aytib qo'yinglar. Obuna bo'lishni ham unutmanglar.